Vau, bu ovqat haqida eshitganmisizlar? Bu tojik oshxonasining milliy taomlaridan biri bo'lgan quritob ovqati hisoblanadi. Bu non, go'sht va qurut aralashgan, ba'zi joylarda qatiq solingan, zig'ir yoki sariyog' solingan variantlari ham bor ekan. Bu joyda sizlar o'zingizga xohlaganinglarni taklif qilib, chiroyli qilib tayyorlatishingiz mumkin. Yana bir ma'lumot bo'ladi. Haqiqiy dushanbe quritobi tayyorlanar ekan. Nafaqat quritob, balki bu joydan siz boshqa narsalarni ham zakaz qilishingiz mumkin. Choylari ham avtorskiy haqiqiy mevalardan solib tayyorlashar ekan. Apelsin va tog' jigari qo'shilgan salatlar, kurinli supchiklar, bir-biridan ajoyib nonushtalar va hattoki damashniy patr nonlargacha bor. Bolajonlar bor insonlar uchun ham barcha sharoitlar bor. Endi Tojikistonga bormadim deb armonda qolmaysiz. Videoni srochna tojikistonlik eng yaqin o'rtoqlarimizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Video yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lishni unutmang.